Erta sahardan ibodatimizni qilib olib, har kunga mazali bo'lgan smuziyimizni tayyorlab ichib oldik. Bugun yakshanba, o'qishlarimiz yo'q, lekin kosmetika biznesini yaqinda boshlaganimiz sababli ishlarimiz boshimizdan oshib-toshib yotibdi. Kela qol bugun uylarni yig'ishtiramiz deb uborka qilishni boshladik. Qarasak, oxiri kelmayapti. Tezroq ishlarimizni tugatib, o'zimizga oro berishni boshladik. Voy Fatima Zuhra uyda ham bir xil kiyim yurishar ekan deb hayron qolganlar bormi? Voy, sochoqlari ikkala ekan deganlar ham bo'lsa kerak-a? O'zimiz chiroyli bo'lib olib, sumkalarni yelkaga ilib olib, yo'lga tushdik. Ko'chaga chiqishimiz bilan birinchi qilgan ishimiz kafelarga ichish bo'ldi. Metroda keyin molga keldik. Dyson'ning yangi modeli chiqqan ekan. Buni sotib olmasak xafa bo'lamiz deb o'zimizga sovg'a qildik va chiroyli ko'ylaklarni yonidan oddiy o'tib keta olmadik. Ko'chaga chiqdik, havo zo'r ekan, maza qilib aylanamiz deb turgandik va ishlarimiz bor deb yugurib uyga kirib ketdik. Bugun kargodan zakazlarni chiqarish kuni edi. Zakazlar tayyor. Bugun kuni bo'yi ovqat yemamiz, qornimiz ochib ketdi.